Xo'p, odatda taom навес larimiz eski usulda yog'ochda qilingan, bilasizlar. Hozirgi kunda yog'och juda ham qimmatli qiladi. Hozir men sizlarga arzon va sifatli, yog'ochdan ham ancha muncha uzoqroq muddat xizmat qiladigan narsani taklif qilaman. Bu ko'rib turgan tominglar konteynerda mahsulotida bo'lgan tom, навес, molxona, bironta ustun tushirmasdan katta-katta ishlab chiqarishga здание qilganmisizlar? Akalar keladi, o'lchaydi, hamma narsasini o'zi olib keladi, ishinglarni sifatli tugatib beradi. Eng qizig'i, O'zbekiston bo'ylab telefon qilasizlar, keladi, joylarni ko'rib, o'lchab, sifatli, chiroyli ish qilib beradi. Bundan tashqari, issiqxona qurmoqchisizlar, qizig'i yo'q, necha gektar bo'lishidan qat'iy nazar. O'zlari borib, o'lchab, hamma narsasini qilib, shundoq kelib ko'chatingizga ekib, dehqonchiligingizni qiladigan sharoit qilib beradi. Hamda tunukasini olib bersanglar, tunukasini yopish xizmati bonus bizni nomimizdan chiqqanlarga. Bemalol pastda raqamlarga telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar. O'zbekiston bo'ylab xohlagan joylarga yetkazib olib borib, sifatli ish qilib beradi.